Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, aziz obunachilar. Sizlar Farruh Abdullayev kanalini kuzatib boryapsizlar. Albatta, sizlar bilan Farruh Abdullayev. YouTube ijtimoiy tarmoqlarida bir chichqoqlar chiqib qopti. U ko'tini portlatib yuborish kerak bu. Videorolikni kengroq tarqatinglar. Ushimiz aniq ko'tini varvaray qilib portlatib yuboramiz. Sababi YouTubega chiqib olib, faqat blogerlarni ko'tini kovlab, o'zidan zvezda yasab olmoqchi bo'lgan bir chichqoq axlatituvchi blogger chiqib qolibdi, Parvez. U o'zi aslida blogger emas. Uni YouTubega chiqib olib, haligi blogerlarnikini kovlab, o'zidan o'zi buvayt osmonga chiqib, zvezda bo'lmoqchi bo'lgan bitta Parvez. Xullas, o'zi bir kirsalaring, kanalni ham reklama qilmoqchi emasman, balki kirib qolsalaring, ko'rsalaring normalni chiqargan muammosi yo'q, lekin Elyor Tajibbayev yana bir Shuhrat Esanovlar haqida bir o'zicha jinni bir faktsiz gaplarda gapirib yuboribdi. O'zi bir blogerlik tushunchasi yo'q unda. Kerak bo'lsa blogerlikni haligi Shuhrat Esanov, Elyor Tajibbayev qilayotgan ishlarni ancha-muncha blogerlar qilolmaydi. Shu haqda gapirib yuboribdi. Parvez degan ham bloger axlat tutuvchi. Shuni qidirib yuribmiz endi axlatlardan hozir. Shu olsa javob ko'tini portlatib yuboramiz. Parvez, men senga aytayapman, men Farruh Abdullayevman, Farg'ona shahrida yashayman. Nomerlarimni ham qo'yib qo'yaman, aloqaga chiqdim. Sen bilan seryozing ko'tingni portlatib yuboraman. Vashi ko'tingni portlatib yuboraman. Chichqoq. Umuman YouTubega chiqmaydigan qilib qo'yaman. O'sha axlating tutib yur, nima qilasan YouTubega chiqib olib? Yo'q, YouTubega chiq, chiroyli inson bo'l. Men senga aytayapman, ko'tingni portlatib yuboraman. Xullas, ushbu videorolikni kengroq tarqatinglar. Hali YouTubeda bir axlat tutuvchilar, bir har xillar chiqib olishib o'zlaridan bloger yasayapti. Elyor Tajibbayev haqida bir narsalar gapirib yuboribdi, ustozim Shuhrat Esanov haqida o'zicha bir narsalar deb yuboribdi, jinni qo'y. Yo'q, men uni ko'rsam, ko'tini baxtim. Portladi. Sizlardan iltimos, nasha asosiy muammolarni ko'tarib kelayotgan blogger jurnalistlarda o'zini o'yqalik ko'tini kovlab bir osmonlarga uchib chiqmoqchi bo'layotgan Parvez degan chichqoq bor ekan. Shuni ushlasa, sizni portlatib yuboramiz. Sizlar bilan Parvez chetdami, yana bilan Parvez. Parvez, qatdasan bilan chetda o'tirib olib syomka qilib, darras. Mana yetdi ekan palla. Chipga chetdi ekan Parvez deb billat. Mashinada o'tirib olib syomka qiladi degan bitta Parvez degan blogger bor ekan. Onayning o'zidan blogger yasab olgan. Aka, anu Parvezni ko'rmadingizmi? Blogger Parvez bor, 17 yashaydi. Yo'q, 17 ta Parvezni ko'rmadingizmi? Bu Parvezni ushlab olsiz. Bo'ldi gap yo, malades. Gap. Parvezni ushlab olsiz? Ha? Parvezni ushlab olsiz nima qilasiz? Gap yo'q, gap yo'q.